Qo'llarni ko'tar. Iso Masih u tirik. Raqsga tush. Iso Masih sen bilan. Kecha ham men bilan, bugun ham yonimda. Bo'ronlarni to'xtatar, tinchlik o'rnatar. Odamlar o'zgarar va dalar sinar, lekin Rabbim va'dasi abadiy turar. Qadamim titrasa ham, yuragim charchasa ham, bilaman sen shu yerdasan har dam. Sen o'zgarmaysan, sen doim bir xil. Kecha bugun abadiy, sen ishonchli. Sen o'zgarmaysan, va'dang haqiqiy. Shohlik emas, dunyo emas, san menga yetarli. Qorong'u tunlarda yo'limni yo'qotsam, ismingni aytsam, u yana yo'g'ilar. Sen sodiq qolasan oxirigacha, men yiqilsam ham sen tutasan. Yana raqsga tushaman endi, qo'rquv qolmadi menda. Bilaman g'alaba kelar sendan. Sen o'zgarmaysan, sen doim bir xil. Kecha bugun abadiy, senlar ishonchli. Sen o'zgarmaysan, va'dang haqiqiy. Butun qalbimla aytaman, sen keraksan. Ay Rabbo! U yolg'on gapirmaydi, u tashlab ketmaydi. Iso ismi kuchli, Iso shohlar shohi. Sen o'zgarmaysan, sen doim bir xil. Butun jamoat aytsin, Xudo ishonchli. Sen o'zgarmaysan, abadiy keraksan. Biz raqsga tushamiz, chunki senda alava bor. Odamlar bugun bor, ertaga ketar. So'z berib aytadi, lekin o'zgarar. Lekin sen otajon, yer u osmon xudosi. Aytganing haqiqat, so'zingda yolg'on yo'q-ku. Aytganingni qilasan, boshlasang tugatasan. Yuragim biladi, sezadi, sen o'zgarmaysan. U inson kabi emas, yolg'on gapirmas. Aytdimi bajarar, so'zidan qaytmas. U inson kabi emas, u o'zgarmaydi. Kecha bugun abadiy, o'tam ishonchli. Agar u marhamatla barakalli qilsa, hech kim to'xtatolmas, hech narsa sindirolmas. Boshlanadi baraka, to'xtamaydi hech. Avloddan avlodga oqadi bu kuch. Odam fikrini o'zgartar, Xudo qarorin emas. U aytgan bo'lsa tamom, u sodiqdir harom. U inson kabi emas, u yolg'on gapirmas. Aytdimi bajaradi, so'zidan qaytmas. U inson kabi emas, u o'zgarmaydi. Boshlagan barakasin davom ettiradi. Kim uni to'xtatar? Hech kim. Kim qarorin buzar? Hech kim. U aytdi bo'ldi, u dedi tamom. Osmon va yer o'tsa ham so'zi abadiy qolar. U inson kabi emas, u o'zgarmaydi. Boshlagan barakasin davomlatadi. U inson kabi emas, u sodiq-ku odil. Biz raqsga tushamiz, chunki Xudo komil.
adashdim. Yo'limda xatolar ko'p bo'lib ketdi, lekin sen otam yuzing burmading. Mendan rahmingni hech ayamading. Men o'zgarsam ham sen o'zgarmaysan. Men uzoqlashsam ham sen meni tashlamaysan. Xudo sodiq, bu qachon o'zgarmas. Men zaifligimda o'zguchi bilan yor bo'lar. Xudo sodiq, udon men tomonda. Xatolarimni, gunohlarimni sevgisi bilan yuvar. Odamlar gapirar, ayblar qo'yarlar. Bugun maqtashib, erta tark etarlar. Lekin samoviy ota meni oqlaydi. So'zlari uning haqdir, yuvadi, poklaydi. Hatto yiqilsam ham yana turaman, chunki bilaman sen bilan yengaman. Agar men jim bo'lsam, u gapiradi. Agar men yiqilsam, u ko'taradi. Men emas markazda, u markazda. Shuning uchun yuragim quvonch bilan raqsda. Xudo sodiq, abadiy sodiq. Men zaifligimda o'z kuchi bilan yor bo'lar. Xudo sodiq, men bilan don. Shuning uchun bugun butun jamoat kuylaydi, raqsga tushadi, o'ynaydi. Go'xada maktabda do'stlar orasida ham yuragimdagi nurni aslo yashirmayman. Avval jim yurardim, qo'rqardim biroz, lekin so'z sevgisi menga jasorat berdi. Bu shunchaki so'z emas, bu hayot, bu haqiqat. Xush xabar o'zimda, jim turmayman albat. Uyalmayman, qo'rqmayman. Xush xabarni aytaman, so'masim tirik. Uyalmayman, to'xtamayman. Xudo qudratidir bu, ishonganlar uchun najot. Kimdir kulib qarar, kimdir tushunmas. Lekin bitta inson eshitib ishonsa bas. Shunga arziydi hammasi, bir jon qutqarilsa gar. Chunki Xudo kuchi xush xabarda yashar. Qay millatdan bo'lsa ham bugun har bir inson birgina ism bilan najot, ezgulik topar. Uyalmayman, qo'rqmayman. Xush xabarni aytaman, so'masi tirik. Uyalmayman, chekinmayman. Xudo kuchidir bu, har biri shungan uchun najot. Bu men uchun uyatmas, bu mening faxrim. Bu qo'rquv ham emas, bu mening kuchim. O'zimda ism bor, so'masih degan. Yuragimda olov, men aytaman bugun.
Yangi yil, yangi ovoz, Esommasini tanladim so'z. Kecha jim turgan bo'lsam, bugun jim bo'lmayman. Yuragimda olov bor, uni yashirmayman. Yangi yil, yangi qadam, yangi jasorat bilan xush xabarni aytaman Nison nomi bilan. Odamlardan qo'rqmayman, haqiqatni aytaman. Chunki Iso dedi menga, men sen bilan birgaman. Men Isoni tanlayman, aytaman buni u kim. Odamlar oldida ham Isomasini tan olaman. Men uni tanlayman, orqaga qaytmayman. Yerda uni tan olsam gar, osmonda u meni tan olar. Kimdir tushunmas balki, kimdir qarshi bo'lar. Lekin bitta inson bo'lsa-da najotni topar. Men xuddi ben bo'lmayman, faqat o'zim uchun yashamayman. Butun hayotim namuna bo'lsin, Iso Masih uchun yashayman. Men yashirmayman, endi men sukut saqlamayman. Iso nomi bu hayot, men u haqda aytaman. Men tanlayman, uyalmayman. Odamlar oldida Iso Masih deyman. Men tanlayman, chekinmayman. Yerda uni tan olsam gar, osmonda u meni tan olar. Bu yil qarorim aniq, bu yil yo'lim ham aniq. O'zimda Iso ismi, yuragimda tirik Xudo. Aytaman, aytaman, to'xtamay aytaman. Chunki u meni tan oldi, endi navbat menda. Men tanlayman,